ulug' aka, to'yimizga ham oz kina qoldi. Doktorlardan o'tib olsak bo'ldi. Glavniy sog'lomimizga kelamizam. Tezroq bora qol. Sen o'zing kina o't, men o'zim kina o'taman. Xo'p. Xo'p. Davom chacho. Voy, kallam ishlab, oxligi bo'lganim zo'r bo'ldi deb. Hozir hech kim bo'lmaydi. Tezroq o'tib ketaman. Yettidan shuncha odammi? Ey, yosh kattalarga joy bersang bo'lmaydimi? Shunda o'tib ketsam maylimi? Men kiraman. Okey, mana keldim. Nima? Kecha men uchib topib ketganman. Ha, mana keldim. Sen nima san? Men kirib kelib qochdim. Chindiramizlar sanlar. Yoz beraymanmi desiz? Nervinni. Voy chindiramsiz. Sen hatto uchib kutib asarni topam bo'ldi. Qanaqa nervin sopa solmanman. 3-chi stepin. Kardiolog shu yerda bular? Hozir 1-chi etajga tushib ketdilar-ku, ko'rmadingizmi? Pastga? Ha. Hozir 2-chi etajga chiqib ketdilar. Voy, voy, ke, yuray chatoq-ku. Yo'q, men sog'lomman. Hozir sizni qidirib yugurib chiqdim, chunki shunaqa xarsadab qoldim. Men shu yerda edim, yo'q unaqa. Hozir bersangiz, keyin. Men yozib bera olmayman, 3 kundan keyin kelasan. Sog'lomman, men nima deyman? Men doktormi, senmi? Ana, nervi ham yo'q. Okay. Siqilib ketdim, sigaretingizdan beri o'zi chakmasdim. Mana, okay. 4000. Shodibekov, poligrafiyaga. Ha, men. Hoz. Hey, Shodibekov o'pki tamom bo'pti-ku, ancha yillar bir chakasmi? Yo'q, hozir boshlab oldim, nima deyapsiz? Ham 40 yillik apparat aldamasa kerak endi. Qara, men hozir 8 napravleniyangacha buni yozib bera olmayman, problema bo'ladi. Shuncha bir haftadan keyin kelgan, homa kefir ichib. Hey, hoz. Voy, jinniramsiz, men sog'lomman. Neuropatologga kirmadingmi? Bor, kirgan shu. Ha. Amaliy javoblaringiz yomon chiqibdi-ku, ulug' aka. Uydagilarim men sizga berishmoqchiman. Nima deyapsiz? Just watch.